Xastamanu azori. E? Nima deb yozilgan bu yerga? Banan juda sirpanchiq, ehtiyot bo'linglar. Bo'lmagan gap. Ishonmayman. Hech qanaqa sirpanchiq emas. Oy! Oy! Oy, ona, rostdan sirpanchiq ekan-ku belim. Voy, Feruz, nima qilyapsan? Banan sirpanchiq ekanmi? I, вообще sirpanchiq ekan. Qo'ysangchi, bo'lmagan gap. E, ishonmayman. Ay! Oy. Oy, oy, oy. Ehtiyot bo'lib yur, Feruz. A, xo'p, rostdan sirpanchiq ekan. Birov yiqilib tushmasin. Tepaga otib yuboraylik. Nima deysan? Tomga otib yuboramiz. A, to'g'ri fikr. Birov jig'ilib tushmasin-da. Hozir o'zim otib yuboraman. Ana oppali. Bo'ldi, masala hal. Endi hech kim yiqilmaydi. To'g'ri aytasan, Jamila, zo'r ish qilding. Ketdik endi, o'tiraylik. Abbo, qaysi qo'ling singur, oyog'ing singur tomga banan po'chog'ini qo'ydi. Oy, aya, tomda banan po'chog'i bormikan?